Bolamiz Miranshlohni ota onalari bilan birgalikda chiroyli davramizga gulro'z qarsaklaringiz ostida taklif qilamiz. Marhamat.